Do'stlarim, bekorchi xayoldan qo'rqing. Ermakka aytilgan savoldan qo'rqing. Qo'rqmang beminnat berilgan oshdan, minnati bor somon poholdan qo'rqing. Faqat savob izlang. Uvoldan qo'rqing. Qashqirlardan qo'rqmang, shoqoldan qo'rqing. Erni er qiladigan xotin deydilar. Erni yomonlagan ayoldan qo'rqing. Saidbek bizni ayollar erni yomonlamaydi. Faqat shu giranki suvga chiqqanda jinda hasratlashib qolgan joyi bor. Mahallada 3-4 ayol bir-birini chaqirdi. Suvga borib kelamiz deb olvoldilar paqirdi. Katta ko'cha boshidagi girantga yo'l oldilar. O'chirtgunicha hasratlashib qoldilar. Birinchisi hasratini o'z eridan boshladi. Uyi bilan ishi yo'q deb ko'zlarini yoshladi. Yosh boshimga qancha savdolarni soldi u. Ichaverib alqash bo'lib qoldi u. Kechalari ichib kelib mahallada baqirar. Uflayotgan qo'shnilarni bita chaqirar. Uyga olib kelgunimcha bo'lganimcha bo'laman. Ertasiga mahalladan sharmandaga o'laman. Shunday deya boshini egib, botdi uzoq xayolga. Endi quloq tutar ular ikkinchi bir ayolga. Sizniki ham tuzuk ekan. Salpal o'zini bilar ekan. Yarim tunda bo'lsa hamki uyni topib kelar ekan. Meni g'amim sizdan battar, buni kim ham biladi. Nomard erim ichgan kuni tong otganda keladi. Tunov kuni ichib olib, orom izlab joniga ketvordi Xo'jobodlik bir juvon yoniga. Bir kun qolay desa darrov u juvon ham unatdi. Erim o'lgur tong otguncha o'sha yerda tunabdi. Shunday deya bu ayol ham ko'zlarini yoshladi. Endi hasrat qilishni uchinchisi boshladi. Bu erim har zamonda ozmoz ichib turadi. To'g'ri uyga keladi-yu faqat meni uradi. Nima aybim bor bilmayman, ko'kartirar tanamni. So'kartinmay meni tuqqan uyimdagi onamni. Jim qoldilar sukut saqlab, to'rtovlari bir nafas. Ne uchundir ayollarning to'rtinchisi indamas. Uni eri haqida ham eshitishni istashdi. Sen ham gapir deya uni majburlashib qistashdi. Voy nimani ham aytayin men? Erim ko'cha ko'rmagan. 12 yil birga yashab men hech ham urmagan. Erkaklarga o'xshab salpal aravini ichmaydi. 3-4 ming so'm pul topsa ham hatto pivo ichmaydi. O'chirtimiz kelib qolib, keling suvni olaylik. G'iybatlarni yig'ishtirib uyga keta qolaylik. Sheriklari hayron bo'ldi tinglab uni so'zini. Axir eri urib har kun ko'kartirar ko'zini. Eri uchun minimarketdan o'zi aroq tashirdi. Ammo o'sha ayol erini yomonligini yashirdi. Ey ayollar, o'z holiga qo'ying erkak ishlarni. Ko'chalarga olib chiqmang uyda bo'lgan ishlarni. Ba'zilar bor semiz bo'lsa ozish uchun ichadi. Ba'zilari ishlab charchoq yozish uchun ichadi. Ko'chalarda hasratlari, g'iybatlarga chek qo'ying. Tirishchilik qilishyapti erkaklarni tek qo'ying. G'iybat qilib erkaklarni loyga tiqmang ayollar. Faqat g'iybat uchun bo'lsa, suvga chiqmang ayollar. O'zimiz tashib olamiz.